Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Oddiy hissiyotlar shaydosini parashutdan sakrash bilan hayron qoldira olmasangiz kerak. Ular hattoki dunyoning boshqa bir chekkasiga borishga ham tayyorlar asablarini qitiqlash uchun. Ushbu videoda biz dunyodagi 12 ta eng hayratda qoldiradigan attraksionlarni joylashtirdik. Ularning ko'rinishining o'zidan adrenalin ko'tarilib ketadi. 1. Insanity AQSh. Ushbu karuselning nomi telbalik deb tarjima qilinadi. Bu esa sayyoradagi eng baland karusel. U 300 metr balandlikda joylashgan va osmon o'par binoning birining tomining chekkasidan 20 metrda qotiriladi. Karusel yo'lovchilar uchun ochiq kabinalardan yasalgan konstruksiyani tashkil etadi va u 70 gradus burchak ostida va 60 km soat tezlikda aylanadi. Aytmoqchi, aylanish vaqtida barcha yo'lovchilarning yuzlari pastga, yerga qaratilgan. 2. X-Stream AQSh. X-Stream attraksioni 350 metr tepalikdagi mehmonxonaning tomida joylashgan. Ko'rinishi yo'lovchilar o'tiradigan vagonchaga o'xshaydi. So'ngra u tezligini oshiradi, tomning chegarasidan 8 metrga chiqadi, keskin to'xtaydi va to'satdan pastga sho'ng'iydi. Baqirishlar va chinqirishlar bo'lishi aniq. 3. Big Shot AQSh. Xuddi mana shu mehmonxonada Big Shot attraksioni joylashgan, dunyodagi eng baland attraksion deb hisoblanadi. Minora gumbaziga butun perimetr bo'ylab o'rindiqlar bilan platforma qotirilgan. Platforma yuqoriga katta tezlikda o'tadi, so'ngra esa pastga erkin tushadi. Agar siz yurak xuddi ko'krakdan otilib ketayotganday bo'lganini yoqtirsangiz, bu yer sizga yoqadi. 4. White Cyclone, Yaponiya. Ushbu attraksionning qiziqarli joyi shundaki, u yog'ochdan qilingan hamda eng uzun Amerika tog'chalar qatoriga kiradi. Boshni aylantiradigan ko'tarilishlari va spiral tushishlari uzunligi 1.7 kilometrga boradi. Attraksion balandligi 15 qavatli binoning balandligiga teng. Yog'ochli vagonetkalar tezligi esa 100 km soatdan oshishi mumkin. 5. Gigant Canyon Swing AQSh. Ular arg'imchoqlar shaklidagi attraksion jarlikning chapida Colorado daryosining 400 metr balandligida joylashgan. Arg'imchoqlar 4 ta yo'lovchini o'z ichiga sig'diradi. 90 km soat tezlikda ufqdan 112 gradus burchakda chayqaladi. Eng yuqori nuqtaga yetganda ekstremallar ostidagi ochilayotgan cheksiz jarlikni ko'rishlari mumkin. Ushbu attraksionning yaratuvchilarining so'ziga ko'ra, tashrif buyuruvchilarning hech qaysinisi ikkinchi marotaba arg'imchoqda uchishga jur'at etolmaydi. 6. H-Walk, Kanada. Balandlikdan qo'rqmayman deganlar shunchaki Torontoda hech qachon bo'lmaganlar. Bu yerda televizion Vishkaning 116 qavatida joylashgan maydonchada aylanish mumkin. 30 daqiqa davomida ko'ruv maydonchasining chekkasida to'siqsiz va tutqichsiz yurishingiz mumkin. Yagona ehtiyotkorlik chorasi bo'lib xavfsizlik trosi hisoblanadi. 7. Insano, Braziliya. Ushbu suvli qiyalikka qarashning o'zi nafasni qaytaradi. Axir unda uchish 14 etajlik uy balandligidan aql bovar qilmaydigan tezlikda qiya burchak ostida tushish bilan barobardir va buning barchasi 15 soniya ichida. Qiyalikdan tushish katta basseyn bilan tugaydi va u yerda ekstremal nafasini rostlab o'ziga kelishi mumkin. 8. Takabisha, Yaponiya. Takabisha bu dunyodagi eng qiya Amerika tog'chalari. Hozirgi paytda ular o'lcham bo'yicha rekordsmendir. 1 daqiqayu 52 soniya ichida 7 ta keskin burilish va 1000 metrni bosib o'tadi. Virajlarning ba'zi qismlarida kabinka hattoki relsdan uzilib magnit bolishchalarida harakatlanadi. 9. Zip World at Penin Quarry, Buyuk Britaniya. Zip World at Penrhyn Quarry'ning arqonli attraksionida ekstremallar bir necha 100 metr balandlikda 161 km soatgacha tezlashishadi. Parvozning o'zi esa 2 daqiqa davom etadi. Qiziq, tashrif buyuruvchilar ulug'vor tog'lar va Zumrad ko'lining manzaralarini ko'rishga ulgurisharmikan? 10. Baron 1898 yil, Niderlandiya. Baron 1898 parklar attraksionida Steam Park uslubida joylashgan. Bu tog'chalar o'zining qiziqarli boshlanishi bilan mashhur. Shaxtaga 37 metr balandlikdan tushishadi. Bundan keyin boshni aylantiradigan burilishlar va trassada 90 km soat telba tezlashish bu oddiy holday bo'lsa kerak. 11. Leap of Faith, Birlashgan Arab Amirliklari.
eng ekstremal suvli tog'cha deb Lake of Fate ni atash mumkin. U Birlashgan Arab Amirliklarida joylashgan. 27 metr balandligidan deyarli vertikal quvurdan tushasiz. So'ngra katta tezlikda siz akulalar bor basseyndagi 60 metrli tiniq suv ostida tunnelga uchib chiqasiz. Ha, akulalar bilan. 12-chi arqonli yo'l Birlashgan Arab Amirliklari. Dubaydagi zip line ikkita osmonopar bino orasidan arqonli yo'lda uchib o'tishga imkon beradi. Dunyodagi eng katta favora ustidan Burj Khalifa minorasiga ko'rinish bilan 90 metrlik MR Boulevard binosidan start olish mumkin. Parvoz tezligi 80 km/soatga teng. Attraksion xodimlari ogohlantiradi, telefon va selfie yog'ochchani startda qoldiring deb. Lekin ularni kim ham eshitardi? Axir parvoz vaqtida ajoyib rasmlar olish mumkin. Qadrli muxlislar, agar video sizga yoqqan bo'lsa, kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling.